To'rt qo'l. Agar bu eshaklar zaparkka ketganida suyaklari bilan ketardi. Bu yerda lahm go'shtlari ajratib olingan. Ko'chada ovqatlanishda hushyor bo'ling. Alloh kifoya qilsin. Bu eshakning go'shtlari qayerga ketyapti, azizdoshlar? Savol qiynayapti meni. Eshaklar qabristoni bo'ldimi bizning yurtimiz? Mana guvohi bo'lib turganingizdek. Bu agarda hayvonot bog'iga ketayotgan bo'lsa, suyagi bilan ketish kerak edi. Qahat qayu, intervyuni ko'rdim. Haliga prezidentga maslahatchiman debsan, Ozodbek Nazarbekovga maslahatchiman debsan, Jahongir aka bor, Toshkent shahar hokimi maslahatchiman debsan, omadini bersin, talab des. Alisher Navoiy g'azal mulkini sultoni bo'lsa, sen maslahat mulkini sultoni bo'lsa, omadini bersin, tabriklayman. Lekin o'sha sen maslahat bergan odamlar maslahatini teskarisini qisatib, ertaga abiddan keyin rivojlanib ketadi O'zbekiston oma. Xullas, xayrli kecha izlar. Kecha hurmatli Davron Kabulov men haqimda nimadir gapirib qo'ydilar. Shunga bugun ularni o'ldirgani keldim men. Mana o'zlari. Assalomu alaykum. Teatrda begona odamlar qotdi. Teatrmi bu hali? Shu kecha bir gapirib qo'ygan ekan, shunga o'ldirgani keldim sizni. Ha, nima? Ha. O'shaning uchun barcha Luizani orqasidan gapiradiganlarga aytib qo'yaman men. Mana Davron Kabulov, men shaxsan o'ldirishga keldim, sizlarga ham yetib bora olaman. Tegadi. Chiroqchida 6 yoshli bolani mashina urib ketdi. Rulda ichki ishlar boshqarmasi xodimi bo'lgani aytilmoqda. Joriy yilning 16-fevral kuni soat 15:00 larda Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan 4N282 avtomobil yo'lining 2-kilometrida 6 yoshli bolani mashina urib ketdi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmatining xabariga ko'ra, haydovchi 1977-yilda tug'ilgan fuqaro Nexia rusumli avtomobilni boshqarayotib, birinchi sonli maktab ro'parasidagi piyodalar o'tish yo'lagining chap tomonidan o'ng tomoniga o'tayotgan piyoda. Ushbu maktabning tayyorlov sinf o'quvchisi 2014-yilda tug'ilgan bolakayni urib yuborib, yo'l transport hodisasini sodir etgan. Natijada piyoda 6 yoshli bola tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan Chiroqchi tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Ommaviy axborot vositalarining xabarlariga ko'ra, Nexia haydovchisi ichki ishlar xodimi bo'lgan. Maymunlar egizak chaqaloqlarni o'g'irlab, ulardan birini o'ldirdi. Hindistonning Tamil Nadu shtati Tanjavur shahrida yovvoyi maymunlar yangi tug'ilgan egizak chaqaloqlarni o'g'irlab ketib, ularadan birini o'ldirgan. Hodisa bolalarni qisqa vaqt qarovsiz qoldirgan vaqtda sodir bo'lgan. Otasi ishga ketgan, onasi esa hovlidagi hojatxonada bo'lgan. Bir nechta maymun tomni teshib ichkariga kirgan va go'daklarni olib ketgan. Shovqinni eshitgan ona jon holatda uyiga shoshilgan, ammo hayvonlar allaqachon qochib ketgan edi. Ayol tashqi yugurib chiqib, tomda egizaklardan birini ushlab turgan maymunga ko'zi tushadi. Bir nechta odam o'g'irlangan go'dakka yordam berishga shoshiladi. Maymunni haydashadi va bolani ehtiyotkorlik bilan yerga tushirishadi. Afsuski, egizaklarning ikkinchisini qutqarib qola olishmadi. Keyinroq 8 kunlik qizchaning jasadi ariqdagi suvdan chiqdi. Voqea joyiga o'rmon xo'jaligi vakillari yetib kelgan. Ular maymunlarni ushlashga urinib ko'rgan. Jizzaxda bir oilaning 3 nafar a'zosi zaharlandi. Xonadon kelini vafot etdi. Jizzax viloyatining Do'stlik tumanida yashovchi bir oilaning 3 nafar a'zosi uy sharoitida tayyorlangan konserva mahsulotidan zaharlangan. Shifokorning so'zlariga qaraganda, 1995-yilda tug'ilgan fuqaro shifoxonaga olib kelinganida juda holsiz va so'zlasha olmaydigan holatda bo'lgan. Ta'kidlanishicha, bemorlar shifoxonaga kelishi bilan kerakli muolajalar qilingan, ammo xonadonning 26 yoshli kelini ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramay vafot etgan. Marhuma zaharlanganidan so'ng 1,5 kun davomida shifokorlarga murojaat qilmagani aytildi. Avvalroq Samarqandda 5 kishi pomidor konservasidan zaharlanib, ulardan biri vafot etgani xabar qilingan edi.
Oiladagi yolg'iz o'g'illarga tug'ilib o'sgan hududida xizmat qilish huquqi berildi. Oldin boshqa viloyat harbiy xizmatchisi o'zining viloyatida xizmat qilishi mumkin emas edi. Prezidentning tegishli qaroriga ko'ra ba'zi bir lavozim mutaxassisliklariga o'z hududida xizmat qilish imkoniyati yaratildi. Mutaxassisning fikriga ko'ra, avval oilada yolg'iz farzand bo'lsa, tug'ilib o'sgan joyda xizmat qilish mumkin edi. Hozir nafaqat yolg'iz farzand, balki oilada yolg'iz o'g'il bo'lsa ham tug'ilib o'sgan hududida xizmat qilish huquqi berildi. Toshkentdagi internet pullaridan foyda olmoqchi bo'lgan erkak 152 million so'midan ayrildi. Toshkent shahri 2019-yilning iyun oylarida 46 yoshli Mahmudjon Yashnobod tumanida joylashgan Do'stlik metro bekati oldida 35 yoshli Sherzodga kriptovalyuta aksiyasini sotib olishda yordam berishini, aksiyadan katta foyda ko'rishini aytib, firibgarlik yo'li bilan 152 million so'm miqdoridagi pullarni qo'lga kiritib, bergan va'dasini bajarmasdan ushbu pullarni shaxsiy ehtiyojlari uchun sarflab yuborgan. Mazkur holat yuzasidan Yashnobod tumani bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan Mahmudjonga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hozirda tergov davom etyapti. Ispaniyada reperni qo'llab-quvvatlagan norozilik namoyishlari natijasida kamida 14 kishi hibsga olingan, 17 kishi jarohat olgan. Pablo Asil qamoqxonaga o'tgan juma kuni monarxiyani tuhmat qilgani va terrorizmni ulug'laganligi uchun 9 oy xizmat qilishi kerak edi. Ammo buni rad etdi. Dushanba kuni Asil tarafdorlari bilan birga Leyda universitetida o'zini to'sib qo'ydi. U seshanba kuni hibsga olingan. Iroqdagi AQSh bazasiga hujum qilindi. Dunyoning 5 yirik davlati bayonot berdi. AQSh harbiy bazasi joylashgan Iroq Kurdistoni poytaxti Erbil aeroport hududiga raketa hujumlari uyushtirildi. Oqibatda bir kishi halok bo'ldi va 6 kishi jarohat oldi. Amerika Qo'shma Shtatlari, Fransiya, Germaniya, Italiya va Buyuk Britaniya tashqi ishlar vazirlari qo'shma bayonotda Iroqdagi Amerika bazasi hududiga qilingan raketa hujumini qoraladi. Hujjat matni AQSh davlat departamenti matbuot xizmati tomonidan tarqatildi. Hukumatlarimiz birgalikda Iroq hukumatini hujumni tergov qilishda aybdorlarni javobgarlikka tortishni qo'llab-quvvatlaydi. Biz AQSh va koalitsiya harbiy xizmatlari hamda ularning nishonlariga qilingan hujumlarga toqat qilmaslik to'g'risida bir fikrdamiz, deyiladi bayonotda. 16 fevral kuni Oq uy matbuot kotibi Jen Psakining aytishicha, AQSh Iroqdagi raketa hujumlari uchun kim javobgar ekanini tekshirmoqda va javob berish huquqini o'zida saqlab qoladi. Kino. Millatni zihnini kontrol qilishlikdagi eng katta sabablardan bittasi. Kinoda biz orqada qolib ketdik. Qattagi Ahad Qayimga o'xshagan odamlar kinoning ichida yuribdi. Ularni supurib, sidirib yo'q qilib olish kerak. Ularni kino sohasiga yaqinlashtirmaslik kerak. Bular millatni ichidagi qurtlar bular. Millatni zihnini rasvo qilayotgan odamlar. Nomini ham o'zgartirib, hech kim eslamaydigan odamga aylantirish kerak bularni. Nimaga? Millatni zihni bilan o'ynashyapti bular. Kinoni haqiqatda Jaloliddin kinosi zo'r, chotki ko'ringlar, ko'rishni tavsiya qilaman. Buni millatni haqiqatini ochib beradigan narsa. U kinoda tarixiy faktlardan foydalanyapti, lekin men kitobini o'qiganman, buni rosa qattiq o'rganganman. Tarixiy faktlarni ichida ko'p narsalardan Turkiyaning bugungi siyosatiga foydalanyapti. Turkiyaning bugungi siyosati bor, Fransiya bilan bo'lgan siyosatida problema chiqqanda kinoga Fransiyaning problemasini tiqishyapti. Biz aslida bunda o'rganmiz mana deb. Chunki xalqning tuyg'usi kerak millatni himoyasi uchun. O'ylang siz, 15-yilda nima bo'ldi Turkiyada? Davlat to'ntarishi bo'ldi, to'g'rimi? Tanklar bilan askarlar millatni himoya qilish kerak bo'lgan askarlar millat ichiga yurish boshladi. Qanaqa qilib qutqarib qoldi? Xalqni tuyg'usi qutqardi. Butun xalq ko'chaga chiqib turib, askarlarni oldiga ko'kragini yorib chiqib otsang, otasang, yurmaysan dedi. To'xtadimi? Tarixda ko'rilmagan hodisa. Mana shunga sabab bo'lgan narsalarda ko'p narsalar bor-da, bittasi kino. Odamlar kino bilan shakllantirildi, deyapti. Millat g'ururi, ya'ni anaqa millat uchun jonini bera oladigan mard da'vo odamlarini shakllantiryapti. Ahad Qayim nima shakllantiradi? Nimani shakllantiradi? Biznesmen emas u. Bular jinoyatchilar, ma'naviy jinoyatchilar. Mana qo'limda bo'lsa, bu odamlarni mutlaqo kinoni deganda oyog'ini qaltiratadigan qilib qo'yishim kerak. Men qo'limda bo'lsa. Nima uchun bular kinoni ichidagi jinoyatchilar, millatni zihni bilan o'ynashayotgan,
3-4 son pul için namusunu satıyorken bedbahtlar bular. Ne için Kino muhim? Bizde yani hama sahaya muhim de. Hama sahanı özünü egalara kılış gerek de. Lekin bu saha muhim. Oşa misal getirdikten şu. Abdülhamid Han'ı bizde nemege tohtatıştı? Oşa sebepten de oyladım ben. Kanakadır. Fransa'nın sebepten mi? Yok. Oşa siyasi, Türkiye siyasetige urgu bardot da Kino'da. Asıl tarihi faktlar ge yoğrulgen halge etkenimdik. Çıralı gepler var. Lekin içi de Türkiye'ye anaka bir iş. Simpatiye uygulatış. Mafkur evi uşuna kanarsa. Uşuna kadı işte. Lekin ben onu tohtatıp bu iş taraf doğramaz mı? Onu ayıp koyay. Tohtatış taraf doğramaz mı? Ben ne taraf doğramam? Uşu kinolarını biz işleyelik degen taraf doğramam. Kino sahası da. Zor adamlar var. Bana bu hadırgı günde sanaklı rejissorlar var. Bunlar bilen bir hikmetle konuşup yaklaştık. Ben saha bu içe. Ben terörçü emas man degen kino yakında prezentasyası buldu, takdimatı çıkadı kino. Şu kinolar yakşı kinolar. Gayesi var, ideyesi var. Yani %100 mesela 10'lik bahada 6-7 baha birisi bu dedi. Yani 10-10 bahalı kinolarımız yok. Tanalıydık. Lekin kılışımız gerek. Uşa saha bu içe biz özümüz kılışımız gerek. Kaçan geç istimalçı bulamız. Hemen arsa da istimalçımız. Uruğunu taşkardan satı alı yapmıyoruz. Abaraudinlerden taşkardan alıp geri yapmıyoruz. Kino'nun taşkardan alıp geri yapmıyoruz. Kitaplarımız taşkardan, ideye taşkardan. İslami düşünceni hem taşkardan alı yaptı adamlar. Demek ki tabiyeten mankurt düşünce bilen terbiyelenge millet. Uşa düşünceye düşüp kalan adam özümüzkini yaktırmaydı da. Şu yan müller, şu yan kitaptan yapıyor, Kur'an'dan yapıyor. Ya bu özümüzkini, ben taşkardan almış.